Hamalariz gel, salam aleyküm. Siz ATH Uğuz kanaldasınız. Sizler bulan ben Şah Sobek. Bugünkü video dersimizde Ronin S gimbalını fotoaparatka doğru ustanovka qilishni o'rganamiz. Gimbal haqida qanaqa savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Agar o'zim bilan bog'lanmoqchi bo'lsalaringiz, agar Telegram manzilimni video ostida qoldiraman. Bemalol Telegramda yozsalaringiz ham bo'ladi. Bo'lmasam darsligimizni boshlaymiz. Birinchi Mark 4 ga ustanovka qilib ko'ramiz. Ikkala apparatga ham ustanovka bir xil qilinadi, farqi yo'q. Tushmaganlar uchun 6D'ga ham ustanovka qilib ko'rsataman. Keling, birinchi uni tak qismini o'rnatamiz. Ya'ni tak qismini mana bunday holatda to'g'ri o'rnatishimiz kerak bo'ladi. Va uni Ronin S gimbalga qo'yamiz. Hozir gimbal to'g'ri bo'lgani uchun men hozir buzib tashlayman, sizlarga tushunarli bo'lishi uchun. Mana ko'rib turganingizdek, mana bunday holatda. Endi buni to'g'ri nasturaga qilishimiz uchun birinchi buni 3D'sini to'g'rilashimiz kerak bo'ladi. Ya'niki Ronin qanday holatda to'g'ri ustanovka qilingan bo'ladi. Mana motorcha qismida ushlaganingizda mana shu qanday nuqtaga to'xtatsangiz, agar o'sha nuqtaga qotsa, agar ya'ni bir xil holati muvozanatini yo'qotmasa, o'shandagina Ronin S to'g'ri nastroyka qilingan bo'ladi va uzoq ishlab beradi. Keling, buni 3D'sini to'g'rilaymiz birinchi. Mana ko'rib turganingizdek, 3D'si mana bunday holatda bo'ladi, ya'ni turishi kerak. Va keyingisi esa bu qismini to'g'rilashimiz kerak bo'ladi. Va buni ham mana shu qismdan, ya'ni motorcha qismidan ushlaganingizda o'z muvozanatini yo'qotmasa, agar u to'g'ri ustanovka qilingan bo'ladi. Hozir bizda xato bo'lgani uchun pastga tushib ketyapti. Va buni ozgina bu yerdan orqaga olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, tepa holatini ham to'g'rilab oldik. Endi uni pastki holatga qo'yib, bunisini ham ko'rib chiqamiz. Agar mana pastki holatda ham mana shunday tursa, agar to'g'ri nastroyka qilingan bo'ladi. Agar sizda pastga yoki bo'lsa tepaga ketadigan bo'lsa, agar buni to'g'rilashingiz kerak bo'ladi. Hozir men ko'rsataman, misol uchun mana pastga ketgan yoki bo'lmasa tepaga. Buni orqaga olib to'g'rilaymiz. Mana ko'rib turganingizdek, gimbal ustanovka qildik. Endi keyingi qism pastki qism hisoblanadi. Pastki qismga ko'p kishi e'tibor bermaydi va gimbalimiz bir necha oyladan keyin o'z ishlash faoliyatini yo'qotadi. Agar pastki qismini ham to'g'ri ustanovka qilsangiz, ya'ni nastroyka qilsangiz, mana shu qismiga ham e'tibor bersangiz, gimbal uzoq umr ishlab beradi. Keling, bo'lmasa pastki qismini ham to'g'rilab olamiz. Buni qanday to'g'rilaymiz? Buni yon holatda ushlaymiz va mana bunday holatda ham o'rtada turish kerak bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, pastki qismi ham mana o'ynatgan vaqtingizda o'z muvozanatini yo'qotmayapti. Bu esa to'g'ri nastroyka qilingandan darak beradi. Endi buni tepa qismi, ya'ni motorcha qismidan ushlab, har xohlagan bir nuqtaga to'xtatganimizda bitta nuqtaga tursa, agar bu to'g'ri nastroyka qilingan bo'ladi. Keyingi qismini ham tekshirib ko'ramiz. Mana ko'rib turganingizdek, o'z muvozanatini yo'qotmadi. Agar sizda ham Ronin S mana shunday nastroyka qilingan bo'lsa, to'g'ri nastroyka qilgan bo'lamiz. Endi keling 6D'ga o'rnatib ko'ramiz. 6D Mark 4 ga qaraganda ozgina yengil bo'lgani uchun bunda ham nastroykalari salgina o'zgaradi. Agar har safar nastroyka qilishga erinsangiz, agar belgi qo'yib chiqsangiz ham bo'ladi.
Agar bitta apparatdan foydalansangiz har doim. Agar o'rganib bo'lsak, bu juda ham yaxshi. 6 dega ham mana shunday o'rnatamiz, ya'ni to'g'ri o'rnatishimiz kerak bo'ladi. Va apparatni ronnesga qo'yamiz. Mana ko'rib turganingizdek, Mark 4 bilan 6 dega nastroyka o'zuncha farq qiladi. Buni ham birinchi 3D'sini to'g'rilaymiz. Mana shunday holatda bo'lish kerak. Endi tepa qismiga ko'taramiz va yon holati motorcha qismidan ushlab qo'yib o'rganimizda bir xil holatda turish kerak. Buni ham to'g'rilab chiqamiz. Mana ko'rib turganingizdek to'g'ri turibdi. Endi buni past holatga qo'yamiz. Mana ko'rib turganingizdek, xohlagan bir nuqtaga to'xtatganimizda o'z muvozanatini yo'qotmagan holda turibdi. Agar sizda ham mana shunday holatda ustanovka qilingan bo'lsa, bu to'g'ri ustanovka qilingan bo'ladi va siz gimbalingiz uzoq umr siz bilan birga xizmat qiladi. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, DJ Ronin S gimbalni fotoapparatga to'g'ri ustanovka qilishni ko'rib chiqdik. Keyingi darslarimizda telefonda programmada so'zlashni ko'rib chiqamiz. Darsimiz sizga yoqqan bo'lsa like bosib qo'yasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Buguncha bizda shular edi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.